Mamlakatimiz bo'ylab ezgulikni, yashillik va yaxshiliklarni boshlab kelgan Navro'z sabab Buxoroning barcha ko'chalari yanada fayzga burkandi. Hududlarda turli bunyodkorliklar, qurilish ishlari amalga oshirilib, yurtdoshlarimizga munosib tuhfalar tortiq qilindi. Avvalo ta'kidlash lozim. Buxoro viloyatida joriy yilda birgina chekka hudud va qishloqlarni toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida 457 km masofaga plastmas quvur tarmog'ini tortish va 6 ta gidroinshootni qurish, mukammal ta'mirlab foydalanishga topshirish loyihasi ishlab chiqilgan. Bunda suv ta'minoti va oqova suv obyektlari qurilishi bo'yicha injenering kompaniyasi Unitar korxonasi viloyat hududiy boshqarmasi buyurtmachiligida 2022 yil 2 yarmidan Romitan tumanida Zarafshon, Poyjoy, Qoqishtuvon bosh suv tarmog'ini barpo etish ishlariga kirishilgan edi. Mazkur dastur asosida Romitan tumanidagi Qahramon suv inshootining qayta rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirilishi hudud aholisi uchun chinakam bayram tuhfasi bo'ldi. O'tgan yarim yillik muddatda Romitandagi Buxoro gaz sanoat qurilish aksiyadorlik jamiyati pudrat tashkiloti qurilish ishlarini olib bordi. Obyektning umumiy qiymati 86 milliard 962 million so'mga moliyalashtirilgan bo'lib, sarflangan mablag' evaziga 38.10 8 km masofaga ichimlik suvi tarmog'i tortilib, 6 ta suv to'plash inshooti rezervuari qurildi. Bu rezervuarlarga 5 ta suv nasosi, 4 ta transformator punkti o'rnatilib, elektrolizniya zararsizlantirish uskunasi, qolaversa suv tindirish yopiq havzasi barpo qilingan holda mukammal ta'mirdan chiqarildi. Bugun Qahramon qishlog'i aholisi uchun katta xursandchilik. Hammamiz orzu qilgan mana shu kunlarga bugun yetib keldik. Yangi suv inshooti ishga tushishi munosabati bilan ana shunday bir tadbir bo'libdi. Prezidentimizga katta minnatdorchilik bildiraman. İçimlik suvi, yo'llarimiz, maktab, nima degan, yana Qahramon mahallasi bizga yo'q edi, deyarli. Yo'q edi. Mana shu tashabbus bilan hammasi yuzga keldi, hammasiga yetdik. Shu o'rinda aytish joiz, iqtisod qilingan mablag'lar evaziga aholi talab va ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda mazkur suv tarmog'i obyektida yana 2 ta umumiy sig'imi, 500 metr kub hajmidagi suv rezervuari, 1 ta nasos stansiyasi, nazorat binosi, Yevro rusumidagi inshoot himoya devori qolaversa, 4.3 km masofaga diametri 300 mm plastmas quvur tortilib, ichimlik suv muammosi bartaraf etildi. Inshootning ochilish marosimi katta tantanaga aylandi. Mas'ullar mahalla ahlini yana bir qulay infratuzilma inshooti bilan samimiy tabrikladilar. Ahamiyatli jihati, endilikda Qahramon gidro inshooti hududdagi 10 dan ortiq chekka qishloq va mahallalar bo'ylab jami 40 mingga yaqin fuqarolarning toza ichimlik suviga bo'lgan talabini qondirishda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Tirbandlikning oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlash bugunning ustuvor masalalaridan sanaladi. Bunda xoh haydovchi bo'lsin, xoh piyoda birdek manfaatdor bo'ladi. Xuddi shunday qatnov darajasi yuqori bo'lgan hududda ko'p sonli aholining talab va istaklariga ko'ra piyodalar yerosti o'tish yo'li qurildi va Navro'z bayramiga tuhfa sifatida foydalanishga topshirildi. Endilikda yerosti yo'li qurilishi natijasida bu yerdagi tirbandlik bartaraf etildi. Yo'l transport hodisalarining oldi olinib, piyodalarning xavfsiz harakatlanishi ta'minlanmoqda. Bundan tashqari markaziy ko'chalar va magistral yo'llarda harakat tezligi o'rganilgan holda boshqa hududlarning serqatnov yo'llarida shu kabi yerosti o'tish joylarini qurish ham rejalashtirilyapti. Ushbu avtomobil yo'lida ilgari jami 5 ta piyodalar o'tish joyi mavjud edi va bu o'z navbatida piyodalar ishtirokida bir qator noxush holatlarni sodir bo'lishiga sabab bo'layotgan edi. Va mana shu piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish hamda mazkur avtomobil yo'lida yoqasida Karvon buyum bozori va yaqindagina Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot institutining ochilganligi va ushbu institutda salkam 4 mingga yaqin talabalarning tahsil olishini inobatga olib, Buxoro viloyat hokimligi tashabbusi bilan mazkur avtomobilda yangi piyodalar o'tish yer osti yo'lagi tashkil etildi. Mazkur M37 Samarqand Buxoro Turkmanboshi avtomobil yo'lining Karvon buyum bozori oldidan o'tuvchi yer osti o'tish yo'li qurilishida Buxoro yo'llaridan muntazam foydalanish Unitar korxonasi bunyodkorlari jonbozlik ko'rsatdilar. Quruvchilar tomonidan obyektning sifatli barpo etilishiga va yo'lovchilar uchun qulayligiga e'tibor qaratildi. Ta'riflashga tilojiz. Bu nimadan dalolat? Bu yana shu ijobiy islohotlarni yana bitta namunasi, yana bitta namunaga ko'rinishi. Men o'ylaymanki, bu inshootimiz o'zi bunday olsak, mana shu turgan joyimiz shahrimizning eng gavjum bir serqatnov ko'chalaridan biri. Bu inshootga muhtojligimiz bor edi. Albatta prezidentimizning tashabbuslari bilan bunyod etilgan mana shu inshoot o'ylaymanki, xalqimizga juda bir yaxshi xizmat qiladi. Piyodalar yerosti o'tish yo'lining uzunligi 32 metr, kengligi 4,5 metr, balandligi 2,5 metrdan iborat. Qurilishda 250 metr kub beton, 20 tonna armatura, 1000 metr kvadrat granit va boshqa qurilish materiallari ishlatildi. Zamon talablariga mos ravishda barpo etilgan inshoot xalq manfaatlariga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Buxoroda Navro'z bayramiga tuhfa sifatida yana bir shifo maskani ham foydalanishga topshirildi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi dastlabki binolarining qurilishi 1975-1983 yillarda amalga oshirilgan bo'lib, 150 o'rinda faoliyat
faoliyat yuritib kelgan. Bino anchagina eskirib qolgan edi. Mukammal ta'mirlash ishlaridan so'ng bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish samaradorligi yanada yaxshilandi. Bundan tashqari barcha bo'limlar zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar va jihozlar bilan ta'minlandi. Zamon talabiga javob beradigan qilib qurildi apparaturalarimiz, kislorodlar markazlashtirildi. Kravatlar, aparatlar hamısı yangi verildi. Bu aparatımız suni nefes veriş aparatı. Bemorlarda kaçan ki özü bemorlarda nefes alınmaya koyulgandan keyin ulanda şu suni nefes oluş aparatıya koyamız. Köpünce bana öpke kasalliklerde, yürek kasalliklerde, ağır septik şoklarda bemorlarda nefes faaliyeti buzulışı bilan bağlıq. Hozirgi oxirgi modellerden bu. Kislorod konsentratorları berilgan, dozatorlar berilgan. Asosla yangi asosla berilgan. Umuman tibbiy cihozlarimiz bir boshdan hammasi yangilandi. Bu bo'limni ko'rib albatta odam xursand bo'ladi. Bu davlatimiz tomonidan biz tibbiyot xodimlari uchun bayramona tuhfa bo'ldi albatta. Reanimasyon zallarining kengligi, har bir og'ir bemor uchun ishlash sharoitlarining yaratilganligi, har bir kasal uchun kravatlar, har bir og'ir bemorlar uchun IVL apparatlari, yangi monitorlar, kislorodning doimiy uzatilishi va holanki ana bunaqa ham sharoitlar hozir yaratilgan. Bu albatta inson qadri uchun, insonni mana shu hamma ezguliklar uchun yaratilgan sharoitlar deb o'ylaymiz. Albatta mana shunday sharoitda biz o'zimizni ishimiz bilan buni javobini beramiz deb o'ylayman. Shifoxona 275 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, undan 185 o'rin bolalarga va 90 o'rin kattalarga ajratilgan. Viloyatning barcha shahar va tumanlari aholisiga shifoxonaning malakali vrach infeksionistlari tomonidan tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Yurtboshimiz Buxoro viloyatiga qilgan navbatdagi tashriflaridan birida bizning shifoxonamiz, ya'ni viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasini rekonstruksiya qilish, qayta ta'mirlash va to'liq jihozlash topshirig'i berilgandi. Bu topshiriqni ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasi alohida qarori chiqib, bugungi kunda shifoxonamiz bosqichma-bosqich to'liq rekonstruksiya, ta'mirlash va jihozlanish ishlari olib borildi. Yaratilgan imkoniyatlar, qulayliklar, sharoitlar uchun avvalambor jamoamiz nomidan, bu yerda faoliyat yuritadigan tibbiyot xodimlari nomidan, shifo izlab keladigan bemorlarimiz nomidan barchamizga shu ishni amalga oshirishga ko'mak bergan mutasaddi tashkilotlarga, rahbariyatga avvalambor minnatdorchilik bildiramiz va biz o'zimizni minnatdorchiligimiz sifatida xalqimizga astoydil xizmatimiz bilan javob beramiz. Epidemiologiya, mikrobiologiya, yuqumli va parazitar kasalliklar ilmiy amaliy markazining Buxoro filialida bugun katta bayram tantana deb aytsak bu mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bugungi kunda Buxoro filialimizda qayta ta'mirlashdan keyin zamonaviy talablarga javob beradigan bir vaqtda o'zida 200 tadan oshiq bemorga shu yuqumli kasalliklar bo'yicha yordam ko'rsatadigan markazimiz ishga tushirilmoqda. Bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiki, hammamizda xabarimiz bor, oxirgi yillarda ixtisoslashtirilgan markazlarning faoliyati nafaqat markazda qolaversa viloyatlarda shu tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha davlatimiz rahbaridan topshiriq olganmiz. Bugungi kunda mana Buxoro viloyatidagi holatdan shu narsa aytishimiz mumkinki, Buxoro viloyatidagi yuqumli kasalliklar bilan og'rigan bemorlarni havo tomchi yo'li bilan yuqadimi, qon orqali yuqadimi, hamma shu yuqish yo'llari bilan kasallangan bemorlar aynan shu markazimiz filiallarida davolanadi. Bir narsani ma'lumot bilan aytish mumkinki, bugungi kunda shu Buxoro filialimizda zamonaviy molekulyar genetik usullar yo'lga qo'yilgan. Bu degani, demak, virus bilan bakteriyalarni o'sha jahon andazasiga ko'ra aniqlash imkoniyatiga egamiz. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, markazimizning filialining xodimlari nafaqat markazimizda qolaversa chet davlatlarda malaka oshirishga imkoniyati bor. Bugungi kunda mana markazimizning mutaxassislari Koreya davlatlari va qolaversa mana Indiyani shu yetakchi korxonalar bilan, tibbiy korxonalar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Bular o'zlari kelganda, demak, Buxoro viloyati va qolaversa boshqa viloyatlarda ham o'zlarining amaliy yordamlari bilan ishtirok etishadi. Shifoxonada jami 594 nafar xodim faoliyat yuritadi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi 10 ta binodan iborat bo'lib, 4 ta davolash va 6 ta qo'shimcha binolar mavjud. Davolash binolarida 9 ta davolash bo'limlari, reanimatsiya, laboratoriya, qabulxona, markaziy zararsizlantirish, dorixona bo'limlari va fiziatriya, rentgen, UZI, dispanser xonalari faoliyat yuritmoqda. Ayniqsa bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakki, oxirgi yillarda shu davlatimiz siyosatida aynan shu tibbiyotga bo'lgan
yönelişlerde, uzgarışlarını nefakat ıksaslaştırılırken merkezler, kalavuzsuz vilayetlerde, tümenlerde, birlamçı boğunda kılavatken işler o samarasını kursatı vardı. Mutakassifatta bir nesel takdirleşmemiz mümkün ki, eğer 5-6 yıl aldın bizden şifahanelerimizde, yok ki meşgulüdü filiallerimizde müracaat kılavatken bimarlarının 80 faizliğe yakını, bu demek ağır türlerimden, demek ciğer sirozlarımdan müracaat kılavatken olsa, uz vaxtıda şu birlamçı boğunda kılavatken işlerimiz, ıksaslaştırılırken merkezlerin işlerini transformatsiya qilish. Bu degani ki, demak, oldingidagi o'tirib kasallik kelishni kutib o'tirmasdan shu hududlarga borib, kasallarni o'zimiz screeningini o'tkazib, ularni kasallanish darajasi shu erta aniqlash va kasallanishni oldini olishga qaratilgan bir asosiy maqsadlardan birimiz. Bugungi kunda mana ko'rishingiz mumkin, demak, zamonaviy tibbiy uskunalar jihozlangan, zamonaviy talablarga javob beradigan reanimatsion bo'limlar, mana 12 o'rinli reanimatsion bo'limlari, reanimatsiyadan chiqargan intensiv terapiya bo'limlari, qabul bo'limlarini o'sha bugungi kundagi talablarga javob beradigan shu yuqumli kasalliklarga aynan mo'ljallangan boks tizimi yaratilganligi, keyin shu aynan yuqumli kasallik filialimizda kislorod stansiyasini qurilganligi, bu shu lokal tizimi aynan shu bir hududda kelgan bemor yuqori malakali tibbiy yordamni olishga imkoniyati bor. Va yana bir narsa aniqlab aytish kerakki, bugungi kunda Buxoro viloyatidan aynan bizning markazga borgan boradigan bemorlarning soni keskin kamayganligi, demak, aynan shu hududimizda zamonaviy talablarga javob beradigan birinchi navbatda mutaxassislar va imkoniyatlar yaratilgan to'g'risida bir yana dalil deb bilamiz. Issiqlik tizimi markazlashgan holda mavsumiy yetkazib beriladi. Bu yerda bemorlarning yaqinlari uchun ham kuch zallari tashkil etildi. Umuman olganda Navro'zga hamohang ravishda Buxoroda mana shunday inson qadri uchun xizmat qiluvchi 100 dan ortiq ijtimoiy soha obyektlari foydalanishga topshirildi. Ularning barchasi endilikda inson qadri uchun xizmat qiladi.